Narxi prosta bomba. Qani bismillah deb uyimizdan ichiga kirar ekanmiz. Mana buni qaranglar. Yo mashalloh, kirishi bilan bittada odam diqqat e'tiborini tortadi. Bu yoq tarafda xohlasanglar yana ikkita mashinalar bo'lsa ham bemalol sig'adi. Xohlasanglar tapchan o'rnida mana shu joy tashab ketilgan. Atak uyimizning fasadiga bitta like bosib qo'yinglar. Narxi prosta bomba. Описаниеda narxini yozib qo'yamiz. Bu yoq tarafda mana shunaqa oshxona, bu yozgi oshxona. Bu yerda sanuzillarga joylashgan, ammo tepani ko'rasizlar, veranda qilingan. O'sha verandagacha oshxona bor. Qani kelinglar, birinchi bismillah deb uyimizni ichidan boshlab ko'rsatib beraman. Bu esa bizning uyimizga kirib kelish hol qismi. Mana buni qaranglar. Kirib kelishimizdan mana shunaqa keng, katta hol. Bunaqa uyni ko'pchilik orzu qiladi. Bitta like bosib, mana shunaqa hol xohlaganlarga tez jo'natib qo'ying. Mana kirib kelishimiz bilan chap qo'limizda kiyim ilish uchun, mana shunaqa oyoq kiyim o'tirib kiyish uchun garderobni mana shunaqa katta, bo'yin barar, dash mandan ham baland oyna qo'yib qo'yishgan. Ishga bemalol o'zingizga qarab ketasizlar. Mana bu kartinkalarga alohida bitta baho. Bu oynamizga keladigan bo'lsa, orqaga, ya'ni sirkulyatsiya uchun mana shunaqa joy tashab ketilgan. Hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Marhamat. Bu yerda ham joylar mavjud. Kichkina bo'lsa ham, ya'ni bu обязательно, ya'ni havo aylanish uchun mana shunaqa joy 1 metr bo'lsa ham tashab ketish kerak. Mana buni qaranglar, men kirishim bilan tosh deb o'ylayman. Bu lekin gap bo'lishi mumkin. Bu tosh emas ekan. Marhamat, o'zingizga bitta qo'yinglar. In art etilar ekan. Lekin rangini ko'rasizlar, rangi o'zgaryapti. Har xil rangga kirar ekan. Shaxsan menga juda yoqdi. Xo'p, bu yoqqa keladigan bo'lsak, ayollarimiz ko'proq vaqtini o'tkazadigan oshxonaga ham rangiga bitta baho berasizlar. Hozirgi davrda trendga chiqayotgan deyladimi? Mana bu qanaqa Tiffany rang deyiladi. Menimcha Tiffany rang bu juda chiroyli, ko'zga tashlanyapti. Panorama oynalar, uyimizni 3 etaj bo'lishiga qaramay, hamma joyi radiator, tepli pol qilingan. Xo'p, bu yoqqa faqatgina kiyimlarni olib kelasizlar. Nimaga unaqa deyotganimni videoni oxirigacha ko'rib tursanglar bilasizlar. Bu yerda zinani tagida joy tashab ketilgan kladovka. Bu esa birinchi etajimiz uchun ajratilgan sanuzel va mana ko'rib turibsizlar, bu birinchi etajimizning yotoqxonasi o'zini xo'p, kravatlarigacha tayyor, shkaflarigacha tayyor turibdi. Bekorga aytmadim. Prosta kiyimlarni olib maza qilib yashaysizlar. Bu xonamizning o'zining ichida mana shunaqa sanuzillargacha akkuratni turibdi, juda kompaktni, 3 etaj, har bir etaj 150 kvadratdan. Qaranglar, yana bitta plus tarafi, mana men patsentniklar ko'pchilik qilmaydi, lekin okalarimiz e'tibor berdi. Men nimaga aytaman? Asnonoy svetdan yoqib o'chirmaysizlar, mana shunda bossanglar, o'zingizlar yo'linglarni yoritib beradi. Juda chiroyli. Men shaxsan shu joyda bitta like bosib qo'yasizlar, ana endi sizlar bilan ikkinchi etajga yo'l olamiz. Ikkinchi etajimizda 3 ta yotoqxona mavjud. Kelinglar, birinchi eng kattasidan boshlab ko'rsatib beraman. Mana qaranglar, kattaligini qaranglar. Gap bo'lishi mumkin emas, lekin menga shaxsan bu uyimizda qilingan remontlari juda ham yoqdi. Sifatli narsalar ishlatilgan, shundoqqina ko'rinib turibdi. Bu o'zini mana shunaqa garderobnisi, patsentniklari bilan qaranglar, juda chiroyli ko'rinyapti. Bu yoqqa keladigan bo'lsa, o'zini shaxsiy sanuzeli. Bitta baho berib qo'yasizlar. Ana endi kelinglar. Narigi xonalarni ham ko'ramiz. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, ikkinchi etajimiz uchun ajratilgan umumiy sanuzel kattaligiga alohida bitta baho berib qo'yasizlar. Va bu yoqqa keladigan bo'lsak, mana shunaqa yana bitta xohlasanglar zal o'rnida foydalansanglar bo'ladi, xohlasanglar yotoqxona o'rnida foydalansanglar bo'ladi. Bu yoqda ham o'sha aytib o'tganimdek in art qaranglar, toshga o'xshaydi. Uzoqdan tosh. Men birinchi kirib tosh deb o'yladim buni. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, bolalar yotoqxonasi, o'zini kravat, dastlaydigan joylarigacha o'zingizlar bitta baho berasizlar. Juda ham akkuratli ish bo'lgan, juda chiroyli. Ana endi ketdik. Sizlar bilan terrasaga yo'l olamiz. Bu esa bizning veranda qismimiz. Qaranglar, 3-etajda turibmiz. Yana bitta katta yotoqxona o'zini obstanovkalari, ya'ni kravatlari bilan, shkaflari bilan turibdi. Bu yerda ham ko'rasizlar, panorama oyna. Полностью uyimizda radiator, tepli pollar bilan qilingan. Yashash maydonini eslatib o'taman. Har bir etaj 150 kvadratdan. Ana endi kelinglar, sizlar bilan verandaga chiqamiz. Mana buni qaranglar. Sirazi shabada kelishini qaranglar. Gap yo'q, men shaxsan yoqdi. Men aytib o'tgan oshxona mana masjidda bo'ladi. Mana sharoitlar qilib qo'yilgan. Bu yerga endi o'zingizlar xohish iste'ga ko'ra katta kichkina qilib oshxona o'rnida foydalansanglar bo'ladi. Mana bu yerdan bitta manzaraga o'zingizlar bitta xolis baho beringlar. Meniga mana kiyimimdan sezilyapti, shunaqa shabada kelyapti, gap bo'lishi mumkin emas. Juda chiroyli vid mana. Bu yoq taraf mana chap qo'limizda shunday yangi O'zbekistonga chiqib ketirish, ya'ni sport majmuasi qurilyapti. Shunday bir qadam yo'ldan yonidan chiqasizlar. Lokatsiya prosta bomba. Mirzo Ulug'bek rayoni, Alisherobodda 204 soat 3 etaj 450 kvadratli
uyimizni sizlarga obzor qilib berdik. Bunaqa narx har doim bo'lavermaydi. Tezda videoga bitta like bosib, eng yaqin jigarlarga jo'natib qo'yinglar.